tosh bilan ishlayotgan ayollar. Afg'onistonning dongi dunyoga ketgan taqinchoqlariga xaridor bo'lganmisiz? Mana bu ayollar rangli toshlardan turli taqinchoqlar yaratishadi. Toshlar Badaxshon, Qandahor kabi viloyatlar toshkonlaridan yig'iladi va ular mana shu mohir qo'llar bilan bejirim qimmatbaho zeb-ziynatlarga aylantiriladi. Korxona egasi Abdulqodir biznesini avval Pokistonda yuritgan, ham bu borada tajriba to'plagan. Ammo korxonasida ishlangan mahsulotlar Pokiston nomidan tashqi dunyoga chiqarilgani unga ma'qul kelmagan. Keyin ishni Mazori Sharifga ko'chirgan. Avval Pokistonga edi, Pokistonga bir bizlar ko'p qiyinchilik bilan tosh topaydi. Bu yerdan Afg'onistondan bor edi, Afg'onistondan so'ng borib bizlar o'rga olaydi. Shukr bo'lsa vatanga bizlar tosh ham topa olamiz. Maqsad bizlarga shu bo'lsa shu hamma qo'llaymiz ishlarimizda. Bizlar ko'chish qilamizki, jahonga ma'rifa qilsak. Korxona ayollar uchun ish o'rinlari yaratish bilan birga ularning bu sohada mahoratlarini ham oshirmoqda. Xeyli yaxshi bo'lib ishlayman. O'zim-o'zimga rozi. Yaxshi ish. Betarin ish shirtiga men rozi. Yaxshi ish. Tavlati ham ko'p o'zlarimiz nima qilamiz, teshamiz. Nima qilamiz, yaxshi rozi shirtidan. Mazori Sharifning o'zida ham bunday taqinchoqlar bozori chaqqon bo'lib bormoqda. Abdulqodir o'z korxonasida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni chetga chiqarish bilan birga mahalla bozorida sotish uchun sharda ham do'kon ochgan. Mushtari alhamdulillah xeyl xub. Mardim keladi, raqam farmoyish bersa tuzatamiz, tasbih bo'lsin, yo toshdan bo'lsin, yo go'shora bo'lsin, lokat bo'lsin. Har chidiki nafar farmoyish bersa tuzatamiz. Shimoldagi tijorat va sanoat o'tog'i mas'ullari bugunda soha rivojlanayotgani, hamda Afg'oniston durdonalaridan ishlangan zeb-ziynatlar bugun qo'shni mamlakatlar, jumladan O'zbekiston, qolaversa, Yevropa va Amerika kabi uzoq davlatlardagi xaridorlar qo'liga yetib borayotganini aytadilar. Shu bilan birga ular hali ham Afg'oniston tosh konlaridan unumli foydalanish, dunyo me'yorlariga mos mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lida qilinadigan ishlar ko'pligini e'tirof etishadi. Hayot Shayboni, BBC, Mazori Sharif.